Assalomu alaykum, bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari, hurmatli obunachilar, bizning yana bitta obyektimizda xolasa Samarqand viloyati Urgut tumanidagi obyektimiz tayyor bo'ldi. Ko'rib baho berishlari mumkin. Bu obyektimizni polni mana travertinlarni qilib berganmiz. Tunga fon xizmati bo'yicha ham Samarqand bo'yicha aloqaga chiqasizlar. Xudo xolasa ustalari bor. Parlab chiqib berganmiz mana kolonnalarini polni. Xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Chiroyli qilib, chiqitga qilib bitirib beriladi. Ko'cha fasadi.